my husband is not here to listen. İrim uzun üçün gəpir olmaydı. Min unin ovozman. Very generous. Juda sahi, bag'ri keng, doim boshqalar haqida o'ylar edi. Pashaga ham ozor bermasdi. Bilaman, bu qolib gap, ammo aslida ham shunday edi. Boshida guvohlik bayonotini yozgim kelmadi. Chunki u buni o'qiydi va bizning hayotimizni buzganini bilishini xohlamagandim. Uning o'ziga bo'lgan e'tiborini yanada kuchaytirishdan nima foyda? Ammo berilgan imkoniyatni o'z maqsadimizga ishlatish, ishlatmaslik bizning ixtiyorimizda-ku. O'yladim. Xohlagan narsamni yozishim mumkin. Lekin u yig'latadigan hikoya bo'lishi shart emas. Bizda qahramonlarning butun bir jamoasi bor. Uqubatdan o'ziga kelayotgan musulmon jamoamiz bor. Ular qahramondirlar. Va bizning 51 shahidimiz bor. Ammo iblis qotil bu ikki guruhga ham kirmaydi. Men mujdamni hamma eshitishini istayman. The children love him so much. Bolalarimiz uni juda yaxshi ko'rishardi. Inshaalloh bolalarim katta bo'lishganda onasining ishidan faxrlanishadi. Men otasining qotili umrbod qamalganini ko'rish uchun pandemiya o'rtasida 8,5 ming kilometr yo'lni bosib keldim. It's one of the three options that Islam has provided us. Bu Islom bizga beradigan 3 tanlovdan biri. Kechirish ayriliqdan tuzalishlarimizning eng yaxshi shifosi. To'g'risini aytsam, kechirishga yaqinman, ammo odamlar bilishini xohlayman. Kechirish qonun yoki adolat kuchini bekor qilish degani emas. Shuning uchun men qotilni kechirishga yaqinman, ammo hozircha qaror qabul qilolganim yo'q. I'm getting close, but I'm not there yet.